Bik Isonov degan birodarimiz ustoz agar er xotiniga so'nggi taloqni ham qo'yib yuborsa, so'ng xotin boshqaning nikohida yashab ajralgan bo'lsa qaytadan nikoh qilsa bo'ladi deb bahs qilishyapti. Ularni gapi nechog'lik to'g'ri debdilar. Endi 3 ta taloq olib, ajrashib ketib, iddasini saqlab, keyin bir insonga shunaqangi bir sahih bo'lgan, ya'ni to'g'ri bo'lgan nikoh bilan nikohlanib yashagan bo'lsa, mabodo u keyingi erkakdan ajrab ketgandan keyin iddasi chiqsa, bu ayol ixtiyorli. Har qanday musulmon sovchi qo'yib uylanishi mumkin. Jumladan avvalgi eri ham sovchi qo'yib uylanishligi mumkin. Alloh taolo ruxsat bergan. Qur'onni ochiq lafzlari bilan joiz. Ya'ni boshqa nikohga tegib, undan qayta chiqqandan keyingina ikkalasini yashashligi mumkin bo'ladi degan. Yana shu yerda ham shart qilinadigan narsasi o'zi tegib chiqqandan murod deb bu oyatni tushuntirib, shu narsani aytishganki, faqihlarimiz tegib chiqishdan murod ana shu keyingi tekkan eri bilan eng kamida bir marta shar'iy ishlarda, ya'ni shar'iy jimoda bo'lishligi kerak. Tegib qo'yibla, ya'ni bir-biri bilan aloqa bo'lmasdan shunday ajrashib ketgan bo'lsa, avvalgi eriga halol bo'lmaydi.